Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Hop, hozirgi videomizda men Telegram bot yaratishni ikkinchi qismini o'rgataman. Hop. Avvalgi videomizda biz nima qilgan edik? Ya'ni startni bosgan paytimda assalomu alaykum degan yozuvni chiqarishni o'rgangan ekanmiz. Hop, dasturni ishlatib ko'rishingiz mumkin. PowerShell Python cd desktop desak, rабочий stol desak, bot desak, Python fayl dasturni ishladi. Botimizga qaytamiz. Botimiz startni bossak, bizga assalomu alaykum degan yozuvni chiqadi. Hozir biz buyrug'ini bossak, bizda hech narsa chiqmaydi. Hop, buni qanday qilamiz? Olamiz, yuzxalab Here we go. Biz assalomu alaykum deb yoniga foydalanuvchini ismini ham chiqarishimiz kerak, ya'ni username ni chiqarishimiz kerak. Hozir menda mana bu yerda bo'sh joylar bor. Hozir boshqacha chiqish kerak. Xo'p, buni qanday qilamiz? Biz hozir f-stringdan foydalanamiz. Mana bu yerda jingara havsani ochib olamiz. Mana bu yerda esa message from user user first name startni bosamiz. Assalomu alaykum degan yozuvni chiqaradi. Hozir menda aytdim, hozir bu yerda bo'sh joylar bor usernameda. Hop. Endi qiladigan ishimiz, meni avvalgi botlarimga kirgan bo'lsangiz, start bosgan bo'lsangiz, menda assalomu alaykum degan shunisidan ham chiqaradi va menda rasm ham chiqaradi. Esingizda bo'lsa, rasm ham chiqarib qo'yadi botimga. Buni qanday qilamiz? Brauzerimizga kiramiz masalan. Bironta rasmni tanlaymiz. Mana shu birinchi rasmni. Hop. Select как bosib, biz faylimiz turgan joyni salonda biz hop. Mana shu yerda JPG formatda emas, biz fayl qilib PNG formatida saqlab olishimiz kerak. Va faylimiz saqlanib qo'yildi. Brauzerimizdan chiqib ketamiz. Mana endi dasturimizga qaytib biz startni bosgan paytda qamchining ichida biz welcome deymiz. Containing then faylimizni o'tib bu yerdan o'tib masalan faylimiz masalan bot mana faylimiz o'tini almashtirishimiz mumkin. Welcome deymiz masalan. Endi dasturga qaytib welcome bu yerda endi mana shu so'zlarni yozish kerak. Endi men endi botga send message emas, send foto qilaman. Send foto
message chat idga tekstga mana shu xabarni yozib yuboraman. Hop. Mana bu yerda esa men welcome degan so'zni yozishim kerak, chunki rasm shu yerda. Mana dasturni ishlatib ko'rsak bo'ladi menimcha. Mana bu yerda welcome png Ctrl S. Dasturimiz ishladi. Play so'ralgan holda start qilamiz. Bizga qanaqadir xatolikni chiqardi. Mana bu yerda aytyaptiki, tekstga biz mana xabarni qo'yib bo'lmaydi deyapti. Hop, ko'rib chiqamiz. Qayerga xato bo'lyapti? Qayerga xato bo'lyapti? Tekst emas. Uzr. Caption bo'ladi bizda. Mana endi birinchi. Bizga assalomu alaykum asl deb bizga xabarimizni, rasmimizni ham yubordi. Endiki qiladigan ishimiz bizni mana shu xabarni kiritgandan keyin bizga mana bu yerda pastlarga buttonlarni qo'yish kerak. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun bu yerda endi biz markup dedik. Olgan deyapmizga types deymiz va types markup yozilishi xuddi shunday. Endi biz resize option aytib o'tira olacağım. Bu yerda endi biz markup bu faylni ichini to'xtatamiz va bu yerda dasturimizni ishlatamiz. Hop, qaytib startni bosgan paytda bizga xabar chiqishi kerak. Rasm va hop, types is not definite deyapti. Bo'ldi. Mana bu yerda biz from import typesni tozalaymiz. Bu yerda bizda start vaqtini xunuk shaklida yozdi. Buni qanday to'g'rilasak bo'ladi? Buni to'g'rilash uchun biz dasturga qaytamiz va hozirgi men yozmoqchi bo'lgan narsani endi yozsam ham bo'ladi. Yani resize keyboard'dan true. Dasturni ishlatamiz. Bizda chiroyli ko'rinishda chiqarib berdi. Startni bosgan paytda yana dastur ishlaydi va hujni bosgan paytda bunga yordam berishi mumkin. Xo'p, yana bitta o'rganadigan narsamiz bu one time keyboard. One time keyboard. Biz hop, o'rganib qo'ysak bo'ladi hozir. Kerak bo'lishi mumkin. Dastur ishlab
Tabni bosgan paytimda menga bir marta ko'rsatadi. Bosgan paytda bir marta ko'rsatadi. Startni tushuntirib beraman. Startni bosgan paytda biz startni bosib, yana qaytib dasturimizni ishlatyapmiz-da. Mana shuning uchun qaytib ko'rinaveryapti. Tabni bosgan paytda yaqqol ko'rinadi va bizga bir marta ko'rinadi. Va biz boshqa botga kirgan bo'lsak, mana bu botga kirsak, yana qaytib ko'rinishi kerak. Mana shunday. Runtime keyboardni asosiy mana shularga iborat. Hop. Mana shu yerda biz videomizni tugatamiz. Hop, keyingi darslarimizda men hozir botimga kirib tekshirib sizga nima o'rgatishimizni aytaman. Men avvalgi botim mana shunday ko'rinishda chiqadi. Menda hozir mana bu narsani ham chiqaryapmiz. Ya'ni link bilan bog'lash. Keyingi darslarimizda mana shuni ko'ramiz. Hop, bu yerda biz line keyboardlarni bu yerni bosgan paytda biz kanalga o'tib ketishini ko'ramiz. Line keyboardlarni qo'llash, statistika va hokazo ishlarni o'rganib chiqishga harakat qilamiz. Siz kanalimizda obuna bo'lishni davom eting. Videolarni ko'ring. Kanalimiz bor. Obuna bo'lib qo'ying. Necha xayr.